Chegirtka shöpli жатыр. Bo'lajak doktorlarning ahvolini qara. Yig'ishtir hammang. Darsni boshlaymiz. Bugun amaliy dars. Hamma o'ziga sherik tanlasin, bir-biringlarga ukol qilasizlar. Ustoz, man qiz bola bilan tushib qoldim-u. Mayli, Sardor, qo'yur. Qizlar, o'qishni bitirsa kim qayerda ishlamoqchi? Man tez yordamda. Man частный klinikada. Man военкомат da. Nimaga? Uyimga yaqinda. Tasavvur qilinglar, operatsiya qilmoqchiman. Kiyimlarni kiydim, perchatkalarni taqdim, kerakli joyni spirt bilan artib kesmoqchiman. Shunda hozir menga eng kerakli narsa nima? Orbit, ustoz. Xo'p, sizlarga savol. Qonni tozalovchi a'zo qaysi? Jonga deydi. Bolalar, kimda naushnik bor? Menda yo'q. Ey, жалко mi? Qon tozalovchi a'zo qaysi dedim? Jigar. To'ppa to'g'ri, jigar. Bilaman-da. Xo'p, yaxshi. Keyingi savol. Siydik hosil qiluvchi a'zo qaysi? O, Ezo, iPhone 17 topsanmi? Qanaqa qilib? Почка mni sotdim. Почка? To'ppa to'g'ri, почка. Молодец, Abdumannonov. O'rgansalaring bo'lmaydimi shundan? Xo'p, yozinglar, yozinglar. Ha? Masalaga vazifa bersam, ChatGPTdan ko'chirib o'tiribsanlarmi? Bundoq izlanish kerak, kitob o'qish kerak, hamma narsani ChatGPTdan so'ravermasdan. ChatGPT talabalar aytganim qilmayapti. Nima qilsam bo'ladi? Hozir amaliy mashg'ulot o'tkazamiz. Hammaga maska aytuvdim, olib keldinglarmi? Olib keldik, ustoz. Barakalla. Hamma taqib olsinchi, Abdumannonov, o'zingiz boshlab bering. Xo'p.